Hammaga assalomu alaykum, Chorva Import kanalining aziz obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'oy qishlog'ida o'zimizni xonadonda sotiladigan 8 bosh buqamiz bor. Mana shularni narxlarini birma-bir aytib o'tamiz. Kelar bo'lmasa boshladik. Mana shu buqamizni o'zini olganga 25 million so'm narx aytyapmiz. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. Yetkazib beramiz, telefon qilaverasizlar. Ikkalasiga 51 million so'm narx qo'ydik. Kattasini olganga 26 million so'm, kichkinasini olganga 25 million so'mga ketaveradi akalar. Mana bu ikkalasini Ikkala bu ikkalasini 55 million so'mga ketaveradi, 27,5ni. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana arzonidan so'raganlarga akalar 26,5 million so'mga ketaveradi akalar mana shu buqamiz. Bu ikkalasini olganga 29 million so'mdan ketaveradi akalar. Bittasi mental, bittasi Greenfordga gibrid. Bo'ladigan narsalar ekan. Yemash sementalni o'zini olganga 29,5ga ketaveradi. Bunisini olganga 29 million so'm ketaveradi. Agar jup olaman deganlarga 29dan beraveramiz akalar. Oldilaridan ham ko'rsatib qo'yamiz hozir. Mana akalar yeb ichish sog'ligi ham yo'q joyida. Telefon nomerlarimiz 90 629 99 01. Aloqaga chiqaverasizlar. Videoda xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Hammaga rahmat.